Maktabdagi vinetka esinglardami? Maktabni bitirayapmiz a? Bobur, meni sog'inasanmi? Sen nimangni sog'inaman? Ule, nimamku? Bolalar 9B vinitkaga rasmga tushayotgan ekan. Biza 9A, biza ulardan nima kam joyimiz bor? Biza ziyod bo'lsak ziyodmiz, lekin kam joyimiz yo'q, ha. E, bo'ldi. Как раз tog'amni jo'rasi fotograf ertaga chaqiraman. Hammang chiroyli bo'lib ket, tushundingmi? Jon kanalim toychoqlarim. Bugun men sizlarni vinyetkaga rasmga tushirib qo'yaman. Tayyor bo'lsalaring boshlaymiz. Sen tog'am jo'rasi deganmiding? Qaydan bilay, dugonasi ekan-ku bu. Такой нежный roq turamiz. Menga aytyapti. Bolalar, bugun men sizlarni rasmga tushira olmayman. Nimaga? Pamyat to'ldi. Na, mana qara, tushib bo'ldingmi, galstukingni berib tur, jo'ra. O'ziniki yo'qmi? Qolib ketdi-da uyda, ber. Ay, jonga tegdilar. Shalkami? Aka, meni alohida rasmga olib qo'ying. Nimaga? Adnonga qo'yaman-da. Voy, voy, asli. Qarang, brat. Mani rasmni birinchiga qo'yasizlar, maylimi? Kelishib ketamiz. Hal qilamiz. E, biron kim ushlab tursin, men ham rasmga tushay. Bir qator turib olamiz, общий kadr. Menga qara, Madina bilan men rasmga tushaman. Yo'q, u bilan men rasmga tushaman. Bolalar, men Amir bilan tushaman. Ketdik, Amir. Men kim bilan tushaman rasmga? Hey sinfdosh, hey sinfdosh.